Menga bo'lgan hujumlar ortida Taliban turibdi. Sabo Sahar suiqasddan omon qolgan. U afg'on politsiya zobiti, aktrisa va direktor bo'lib ishlaydi. U ayol bo'lib bu sohada ishlagani uchun radikal islomiy guruhlar hujum qilganini aytadi. Ikkita taniqli ishda ishlayman. Taliban hech qachon politsiyada ishlashimni qabul qila olmaydi. 2020-yil avgustida Saboning qorniga 4 marta o'q uzishdi. U mashinasida ishga kelayotgandi. Ular bir kun mas bir kun menga hujum qilishlarini bilardim. Ammo qachonligini bilmasdim. O'sha kuni bolamni ham o'zim bilan ishga olgandim. Shuning uchun hujum qiladi deb o'ylamagandim. Otishni boshlaganida birinchi navbatda qizimni qutqarishga harakat qildim. Yagona korma, yagona maqsadima va yagona xosimay budki tifl xudo najot butun. U bizga o'q uzishayotgani va yaralanganimni ko'rdi. Tanamdan qon otilib chiqayotganiga guvoh bo'ldi. O'sha kundan beri ruhiy holati yaxshi emas. So'nggi oylarda jurnalist, faol va hukumatda ishlaydiganlarga nisbatan maqsadli hujumlarning soni ortdi. Afg'oniston hukumati bunda Talibonni ayblayapti, ammo Taliban hujumlar ortida turganini rad qilib kelmoqda. Haqiqat shuki, men qo'rqayapman. O'zim va oilam uchun qo'rqayapman. Hujumdan beri bolalarim maktabga borishmadi. Xavfsizlik uchun boshqa uyga ko'chdik. Hayotim hamon jiddiy tahdid ostida. Erim yoki farzandlarim ko'chaga chiqsa, otib ketishlari mumkin. Mamlakatni tark etish uchun yetarli pulim yo'q. AQSh o'tgan yili Taliban bilan bitim imzoladi. Unda barcha xorij harbiylari shu bahorda chiqib ketishi aytilgan. Endi Afg'oniston hukumati Taliban bilan sulh muzokaralarini olib boryapti. Jarayon sekin kechmoqda. Xorij kuchlari bitim imzolanishidan oldin chiqib ketib, 1996-2001 yillar Afg'onistonni boshqargan Taliban nazoratini yana qo'lga olishidan qattiq qo'rquvlar bor. Taliban qudratda bo'lgan davrda ayollar uylarga qamalib o'tirardi. Tashqariga yolg'iz chiqolmasdik. Bu narsa takrorlanmasligi uchun bizga kafolat kerak. Taliban hukumatga kuch bilan kelsa, unda uzoq qola olmaydi. Odamlar bir kuni qo'zg'aladi va ularga qarshi bo'sh qo'llar bilan jang qilib, bir umrga uloqtiradi. Har kuni televizor orqali odamlarning portlatilayotgani va o'ldirilayotgani haqida shum xabarlarni ko'raman. Bolalarimning kelajagini ko'rolmayapman. Ammo qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman. Ularga yaxshi ona bo'lishni xohlayman. Agar maktab bo'lmasa, o'zim ularga maktab bo'laman. Agar park bo'lmasa, o'zim ularga park bo'laman. Agar o'ynaydigan narsasi bo'lmasa, o'zim ularning o'yinchog'i va ularga hamma narsa bo'laman. Xudodan boshlagan ishlarimiz orqaga ketmasin deb so'rayman.